Oilalarimiz chirog'i va charog'boni bo'lgan ayol zotiga ehtirom ko'rsatish, ularni e'zozlash milliy qadriyatlarimizning ajralmas qismi. Mamlakatimiz taraqqiyoti yangi bosqichida erishilgan natijalarning asosiy omili inson va uning manfaatlari bilan bevosita bog'liq. Shu bois inson huquq va erkinliklarini ta'minlash, xalqimiz uchun farovon va munosib turmush sharoiti yaratish, adolatli huquqiy davlat barpo etish demokratik islohotlarning bosh maqsadiga aylangan. Hayot yo'lida adashib, bilib-bilmay jinoyatga qo'l urgan ayollar, ularning salomatligiga e'tibor bugun har qachongidan ustuvor. Ana shundan kelib chiqib, Toshkent viloyati Zangiota tumanida joylashgan 21-sonli jazoni ijro etish koloniyasida Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili ombudsman hamda O'zbekiston Respublikasi Oila va xotin-qizlar qo'mitasi bilan hamkorlikda jazo muddatini o'tayotgan mahkuma ayollar uchun chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik tashkil etildi. Toshkent viloyati Zangiota tumanida joylashgan respublikamizda yagona 21-sonli ayollar jazoni ijro etish koloniyasida Sog'liqni saqlash vazirligi inson huquqlari bo'yicha ombudsman hamda xotin-qizlar qo'mitasi bilan hamkorlikda shu ayol mahkumalarimizni chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazish bo'yicha tadbir tashkil etildi. Bunda Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan 10 ga yaqin turdagi mutaxassislar jalb qilindi. Ularni va tegishli o'sha tibbiy uskunalar va tahlillar o'tkaziladigan asbob-uskunalar bilan kelib, barcha shu ayollarimiz chuqur tibbiy ko'rikdan o'tkazilyapti. Ta'kidlab o'tishimiz kerak, 23-sonli erkaklar uchun ixtisoslashgan kasalxonamizni bu yil 50 o'ringa mo'ljallangan shu ayollar bo'limi tashkil etildi. Bu ham shu ombudsman tavsiyasiga asosan tashkil etildi. Bu yerda ham hozir shu ayol mahkumalarimiz davolanib kelmoqda. Bungacha esa shu ayol mahkumalar uchun tibbiy yordamlar shu tuman tibbiyot birlashmalari tomonidan ko'rsatib kelingan. Shuningdek, mana 2024-yil ombudsman tomonidan shu mintaqaviy vakillarimiz tomonidan respublika miqyosida 6000 ga yaqin jazo muddatini o'tayotgan mahkum va mahkumalar ham respublika bo'yicha har bir viloyatda tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Yo'nalish bo'yicha ishlarimizni davom ettiramiz. 2025-yilda mana o'zimizga reja qilib oldik. Respublika bo'yicha har bir hududda jazo muddatini o'tayotgan ayol va erkak mahkumlar chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Tibbiy ko'rikni to'laqonli va yuqori saviyada o'tkazish maqsadida Sog'liqni saqlash vazirligining ixtisoslashtirilgan tibbiyot muassasalaridan nufuzli shifokorlar guruhi, kardiolog, psixiatr, ginekolog, onkoginekolog, mammolog, endokrinolog, oftalmolog, terapevt, pediatr, neonatolog kabi tor soha mutaxassislari ishtirok etdilar. Sog'liqni saqlash tizimining talabiga binoan har bir fuqaro yilida kamida bir marta tibbiy ko'rikdan o'tishi kerak. Mana bugun biz ushbu muassasada ayollarimizni yil boshida tibbiy ko'rikdan o'tgandan keyin sog'lig'ida muammolari bor qismini, ya'ni 59%ni chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikka yo'naltirildi. Bugun Sog'liqni saqlash vazirligining barcha ixtisoslashgan markazlarini eng oldi mutaxassislari, bu tibbiyot fanlari doktori, professorlarimiz ana shu chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikni amalga oshirish uchun hozir bo'lib turibmiz. Mana hozir barcha mutaxassislar, bu endokrinologlar, kardiologlar, terapevtlar, pediatrlar, neonatologlar, ultratovush tekshiruvi mutaxassislari, mammologlar, onkoginekologlar hozir bo'lib turishdi va tibbiy tekshiruvlar amalga oshirilyapti. 45 yoshdan yuqori bo'lgan ayollarimizni mammografiya tekshiruvidan ham o'tkazyapmiz, chunki mamlakatimizdagi barcha ayollar aynan shu tekshiruvdan, skrin tekshiruvdan o'tishi bizda belgilangan. Ultratovush tekshiruvi orqali biz ayollarimizning o'sha jigar buyrak tizimidagi, qorin bo'shlig'idagi muammolarni aniqlash uchun tekshiruvlar o'tkazamiz. Men o'ylaymanki, bu tekshiruv albatta ayollarimizni ushbu muassasasida ham sog'lom hayot kechirishiga va ularni ham sog'lomlashtirish, ham profilaktik jarayonlarni to'g'ri amalga oshishga o'z hissasini qo'shadi. Chunki bu yerda mamlakatimizning istalgan markazida ham, hududlarida ham qaysi mutaxassislar, qaysi yuqori malakali mutaxassislar xizmat ko'rsatadigan bo'lsa, bugun ana shu xizmatni bu muassasada ham to'liq amalga oshirilyapti va e'lon qilingan skrining tekshiruvlari ayollarni og'ir asoratlar va hatto o'lim holatiga olib keladigan onkologik kasalliklarni profilaktikasi borasida ham bugun katta ish amalga oshirilyapti. Bu harakatlar albatta muassasadagi ayollarimizni sog'lom bo'lishiga, hayotdan rozi bo'lishiga va jamiyatga sog'lom bo'lib qaytishiga o'z hissasini qo'shadi.
Ta'kidlash lozimki, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamentiga qarashli 21 sonli jazoni ijro etish koloniyasida jazo muddatini o'tayotgan mahkuma ayollarga malakali va ixtisoslashgan tibbiy yordam ko'rsatilib, ularning kasalliklarini ilk bosqichlarida aniqlash bo'yicha barcha chora-tadbirlar ishga solib kelinmoqda. Bizga shunchalik e'tibor berib, ayolligimizni, onaligimizni hisobga olib, e'tibor qarashayotgani uchun avvalambor ming marta rahmat aytaman. Mana shu yerda o'tirganimdan beri hunar o'rgandim, tikuvchilikni o'rgandim, to'quv sexida brigadir bo'lib ishladim. Mana shu yerdan chiqqandan keyin yurtimizni rivojiga o'z hissamni qo'shmoqchiman. Muassasamizga Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan chuqurlashtiruvchi tibbiyot ko'rigi o'tkazilmoqda. Hammamiz xursandmiz. Ayollarimiz salomatligi uchun bu tadbir juda ham muhim. Mana ko'pchiliklar mana o'z kasalliklarini bilishga yordam beryapti. Mana psixologlar kelgan, bizga juda kuchli psixologlar kerak. Shaxsan o'zim hozir psixologiya kursidan o'tdim. Endi boshqalardan ham o'taman. Ayollarimizga ko'rsatayotgan shunday e'tiborlar uchun katta rahmat, minnatdormiz. Mana bugun bizada O'zbekiston Respublikasi Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi, Sog'liqni saqlash vazirligi hamda inson huquqlari bo'yicha vakili ombudsman hamkorligida ayol mahkumalarimizni chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. 2 bosqichda amalga oshiramiz. Birinchi bosqichi aniqlanishi mumkin bo'lgan kasalliklarni oldini olish, ikkinchi bosqichida esa aniqlangan kasalliklarni bosqichma-bosqich chuqurlashtirilgan ko'riklardan o'tkazish. Maqsadimiz jazo muddatini o'tash davrida mahkuma ayollarni to'g'ri yo'lga tarbiyalab, ularni oilalari hamda farzandlari oldiga sog'lom ona, sog'lom ayol etib ozod qilish. Sog'ligim masalasiga kelsak, shikoyatim yo'q, chunki nazoratdamiz har doim. Tibbiy ko'rikdan o'tkazib turiladi. Malakali shifokorlar bizdan xabar olib, o'zlarini tavsiyalarini beradi. Jazo muddatini o'tayotgan bo'lsak ham bar biz tashlab qo'ymadi davlatimiz. Avvalo prezidentimizga rahmat. Jinoyat qilib qo'ydik, jazosini tortyapmiz. Bu yerdan chiqqanimdan keyin bog' qilaman. Chunki yaxshidan bog' yomondan dod qoladi deydi. Yaxshi inson bo'lib, mehnat qilib, farzandlarim uchun, xalqim uchun chiroyli bog' yaratmoqchiman. Joriy yil fevralining boshida tashkil etilgan ko'rikda mutaxassis shifokorlardan iborat ishchi guruh tuzilib, 1311 nafar tibbiy ko'rikdan o'tkazilgan edi. Uning natijalariga ko'ra 747 nafarida turli surunkali kasalliklar, 138 nafarida birlamchi kasalliklar aniqlangan. 368 nafarni ambulator tartibda davolash belgilandi. Endilikda esa kasalligi mavjud xotin-qizlar uchun chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik belgilanib, amalga oshirildi. 300 nafardan ortiq mahkumalar qamrab olingan tibbiy ko'rik malakali va ixtisoslashgan tibbiy yordam ko'rsatish, kasalliklarni ilk bosqichida aniqlash hamda profilaktik tadbirlar samaradorligini oshirishga qaratildi. Doimiy tibbiy ko'riklarni olib borishadi. Xodimlari ham o'zini bor imkoniyatlarini ishga solib bizga tegishli muolajalarni olib borishadi. Biz yaqinda tibbiy ko'rikdan o'tgan edik. Endilikda Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan kelgan chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan ham o'tdik. Biz kardiolog doktorlarga murojaat qilgandim. O'zimga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni oldim. Yuqori toifadagi oliy ma'lumotli shifokorlardan men o'zimga kerakli savollarimga javoblarni oldim. Men bundan xursandman. Biz xursandmiz. Umuman hamma mahkumalar bizga qaratilayotgan e'tiborlardan koloniyada o'z holimizga tashib qo'ymaganlar uchun rahmat aytaman. Aslida xatolarimni angladim. Menga yana bir marta imkon berilsa, qaytib hech qachon bu xatoni qilmayman. Chiqib, men qilgan xatolarni farzandlarim qilmasligi uchun harakat qilmoqchiman. Ozodlikka chiqqanimdan keyin jamiyatimga kerakli inson bo'laman. Tibbiy ko'rik davomida mammograf, UZD va qon tahlillarini o'tkazish uchun tibbiy jihozlar bilan ta'minlangan maxsus avtomobillar keltirildi. E'tiborlisi, muassasada sanitariya epidemiologik qoidalari va ovqatlanish kaloriyasining yetarli miqdorda bo'lganligi sababli ularning birortasida faol sil kasalligi aniqlanmagan. 3 nafarning nogironlik belgilari aniqlanganligi sababli tibbiy mehnat ekspertiza komissiyasiga taqdim etildi. 21 sonli jazoni ijro etish koloniyasida mahkumalarga alohida e'tibor berilmoqda. Sababi biz jamiyatdan ajralgan holda tarbiyalash yo'liga o'tayotgan bo'lsak-da, jamiyatimiz va yurtboshimizga men bor
Rahmat aytaman. Mahkumalarning sog'liqlariga jiddiy e'tibor berilmoqda. Yaqinda mana tibbiy ko'rik bo'lib o'tdi. Shunga qaramasdan yanada hozirda muassasa hovlisida maxsus mashina turibdi. Ya'ni mahkumalarni yanada sog'lig'ini chuqurlashtiribroq tekshirish maqsad qilingan. Shu bilib bilmasdan bosib tikanni sudgacha keldik. Yurtdan chiqqandan keyin hamma narsa o'z yo'liga qaytadi va albatta o'zimni soham bo'yicha ish faoliyatimni olib boraman. Jonajon yurtimizga foydasi tegadigan namunali fuqaro, oilamga namunali farzand bo'lishga harakat qilaman. Ta'kidlash lozimki, ombudsman tashabbusi bilan mahkumlar uchun ixtisoslashtirilgan kasalxona negizida 50 o'ringa mo'ljallangan ayollar bo'limi ochilgan ham bu boradagi ishlar samaradorligidan dalolat beradi. Bo'lim zarur tibbiy uskunalar bilan to'liq ta'minlangan. Tibbiyot xodimlari kasbiy malakani rivojlantirish markazida o'qitildi. O'tgan yilning o'zida 214 nafar mahkuma ayollarga ixtisoslashtirilgan tibbiy yordam ko'rsatildi. Dono xalqimiz aytadi, kasallikni davolagandan ko'ra kasallikni oldini olgan yaxshi. Haqiqatda, agar tarixga nazar tashlasak, bobomiz Shayxur Rais taxallusi bilan faoliyat ko'rsatgan Abu Ali ibn Sino haqiqatda kasallikni oldini olish bu millatni asrash bilan baravar aytib o'tganlar. Jazoni ijro etish muassasalarida, jumladan 21-sonli jazoni ijro etish muassasalarida jazo o'tayotgan ayol mahkumalarga biz tibbiy ko'rik tashkillashtirdik. Tibbiy ko'rikka o'z navbatida 10 dan ortiq mutaxassislar, fluorografik tekshiruv, UZI tekshiruv va turli xil tibbiy tekshiruvlarni jalb qilgan holda dastlabki tekshiruvni amalga oshirdik. Uning natijalarini sarhisob qildik. Bularga chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik zarurligi haqida fikrga keldik. Bu fikrimizni inson huquqlari bo'yicha vakil ombudsman, O'zbekiston Respublikasi Xotin-qizlar qo'mitasi, Toshkent viloyati hokimiyati qo'llab-quvvatlashdi. Chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik Sog'liqni saqlash vazirligining tor doiradagi mutaxassislar, ilmiy salohiyatga ega bo'lgan mutaxassislarni jalb qilgan holda o'tkazamiz. Sog'liqni saqlash vazirligining harakatlantiruvchi mammograf apparatini jalb qildik. Ginekolog, onkoginekolog, endokrinolog, kardiolog, xirurg, turli tor doiradagi mutaxassislarni jalb qilib, o'sha chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikka zarur bo'lgan asbob uskunalar bilan ta'minlangan holda shu narsani amalga oshiramiz. Ba'zi birlarga balkim jarrohlik amaliyoti o'tkazish kerakdir. Ba'zi birlarga balkim sog'lomlashtirish rejalariga asosan bizani ixtisoslashgan kasalxonamizda ayollar bo'limimiz bor. Shu kasalxonamizga yuborishimizga lozim bo'lgan. Tarixga bir nazar tashlasak, inson huquqlari bo'yicha vakil ombudsman tashabbusi bilan 2024-yilda inson huquqlari bo'yicha vakil ombudsman tashabbusi bilan mahkumlar uchun ixtisoslashgan kasalxona negizida ayollar bo'limimizni ochdik. Agar raqamlarga nazar tashlangan bo'lsa, 2024-yilda o'zida 200 dan ortiq mahkum ayollarimiz ixtisoslashgan yordam ko'rsatildi. Bu ishlarimiz davom etadi. Tadbir jarayonida mazkur koloniyada saqlanayotgan shaxslar uchun yaratilgan sharoitlar ham ko'zdan kechirilib, mahkumalar bilan jamoaviy suhbatlar o'tkazildi.